Arzon bahoda sizlarga наличие da Damas 1, 98 yilda ishlab chiqarilgan. Мост коробка, motor yecherinde ishi yo'q. Metan gazlari bor, срок lar ham bor. Hamma narsasi beriladi. Генеральный desanglar, генеральный ham beriladi. Bahosi 16 million so'm. 16 million so'm olib beramiz. Qiziquvchilar bo'lsa, ko'ringlar. 16 million so'm. Yurib turibdi. Hamma yeri чёткий. Ko'rib olaverasizlar. Undan tashqari aksiyalik Damazlarimiz bor. 2 million, 3 million, 5 million, 10 million bilan chiqadigan Damazlarimiz ham bor. Oylik to'lovlarına keladigan bo'lsak, 2,5, 2 million 600 ming so'mdan chiqib boradi. Oylik to'lovlari. Bir qator ko'rib. 8 ming yurgan. 8400. Kelaverasizlar bu yoqda yana marka mashinalarimiz qatorimizda hamma mashinalardan bor. Kelishtirib qaytib beramiz hammasini. Hey. Hey, chiqavering axir. Chandan olab o'tiribdi, chanda savdolab o'tiribdi, kelaverasizlar.